Kulrang chirish kasalligi. Hop, bu juda ham xavfli zamburug' kasalligi hisoblanadi. Bu yil O'zbekistondagi juda ko'p maydonlarga tushdi, chunki asosan yopiq maydonlarga tushdi. Agrospam bilan o'ralgan va balagan holatidagi qulupnaylarga bu kasallik ortdi. Hozir dehqonlarimizdan juda ko'p savollar bo'lyapti. Hosil pishib turgan holatida mana shunaqangi bir joydan chirish boshlanadi va butun meva chiriydi. Va bu eng yomoni, boshqa mevalarga ham chirish o'tadi. Hop, buni chorasi hozir faqatgina kimyoviy dorilardan switch sepasiz. Switch Shvetsariyaning mahsuloti va tabiiy fungitsidlardan foydalanish mumkin. Anguzal yoki boshqa kompaniyalarning tabiiy fungitsidlardan foydalanib to'xtatish mumkin. Buni profilaktikasini olib borish kerak. Profilaktika vaqtida qilinmaganligi sababli bu kasallik juda ham ko'payib ketyapti.